juda ko'pchilik kelyapti hozir. Qanday qilib shariat ilmini o'rgansak bo'ladi? Dinimizni o'rganmoqchiman, farzandim o'rgansin deyapman. Mana o'g'lim bo'yiga yetib qoldi. Oshnalari, o'rtoqlari bilan aynib ketmasin deyapman. Va hokazo murojaat bilan har kuni ora kunda bir necha marta murojaat bizga kelyapti. Bitta men o'zimga shuncha. Har bitta masjidda shu tashvish bor. Har bitta oilada shu tashvish bor. Ana o'sha yoshlarimiz ham, kattalarimiz ham mana shu suhbatlarni yozib borilsa shu ilm shu. Falon narsalar bo'lsa o'qib tashardim, piston imkoniyatlar bo'lsa bunda o'qib tashardik biz ham deguncha bordan foydalaning. Taqriban masalan taqriban oldinda ham ilmiy majlis shunaqa bo'lgan. Mana hozir biz o'qiyotgan gaplar hammasi ulamolarning kitoblaridan, so'zlaridan. Hozir ham dunyoning boshqa joylariga boring, mana Turkiyaga borasizmi, Misrga borasizmi, boshqa joyga borasizmi? Ilm mana shu tarzda, din mana shu tarzda taqdim etilyapti, o'rgatilyapti, o'rganilyapti. Ha? Demak, bu juda katta ne'mat. Shuning uchun mana shunga o'zimiz, yaqinlarimiz, ko'pchiligini demak, jalb qilib ilm olmoqchi bo'lganlar, dinni tartibli o'rganmoqchi bo'lganlar, marhamat, foydalanishlari mumkin. Masalan, hozir bu yerda biz 40 Navoiyni o'qiyotgan bo'lsak, qaysidir masjidimizda fiqhdan suhbatlar bo'lyapti. Yana bir qaysidir masjidda siratdan suhbat bo'lyapti. Va hokazo. Mana shu masalan Abdulazim domlamiz siratdan suhbat o'tyaptilar qaysidir masjidda. Mana shunga o'xshash bir yoqda Isoxon domlamiz yana fiqhdan dars o'tyapti. Mana shu suhbatlarga go'yoyinki haligi yozilib olamiz-ku. Til markaziga yozilib. Ha? Treninglarga yozilib, yana shunga o'xshash sportga yozilib olib qatnagandek suhbat, mana shu suhbatlarga qatnashib borsangiz o'z-o'zidan sizda tartibli ilm hosil bo'ladi. Ilmni tartib bilan o'rganish qanaqa bo'ladi deb so'rasa, ilmni tartib bilan o'rgangan odamdan o'rgansiz tartibli o'rganasiz o'z-o'zidan. Ustoz ko'rib, ustozdan ilmni olgan odam tartib bilan, manhaj bilan o'rgangan bo'lsa bo'ladi o'z-o'zidan va o'sha manbadan ilmni olsangiz tartibli ilm olasiz. Haligindek uzdi yuldi yodan bu yerdan ma'lumotni ilib olib masala aytib, odamlarni boshini gangitib yurgan odamdan ilm olsangiz o'z-o'zidan tartibsiz ilm bo'ladi. Xususan ixtilofli masalalarni alohida ilmiy bahs qilib, mavzu qilib ko'tarib chiqib dars o'tsa o'tadi ba'zi bir odamlar. Falon kitob muallifi kim? Shuni men sizlarga hozir dars o'taman deb o'tirib olib dars o'tadi. Uzdi yuldi oldi qoshdi gaplarni to'plab dars o'tadi. Vaholanki u ilm, bu ilmiy bahs, kitobni muallifga nisbat berish ilmi, uning asoslari, manbalari haqida tinglovchilar hech qanaqa ma'lumotga ega emas. Mana shu betartib ilm. Betartib ilm bo'lgandan keyin hech qachon baraka bo'lmaydi. Shuning uchun mana shu toifalarni qaysi birini ko'ring, doim to'polanchi bo'ladi. Hech bir dunyoni hech bir joyda tinchlik bilan yashamaydi bular. Qaysi jamiyatda bo'lsa, shu jamiyatda bir o't chiqarib, g'alva ko'tarib, odamlarni tashvishga solayotgan bo'ladi. Nimaga desa, ilmni uzdi-yuldi shunaqa yo'ldan bu yo'ldan ilib olgan. Ha, ilmni tartib bilan olish esa ilmni asoslari bilan, uning qoidalari bilan usuli izohlari bilan mana shunaqa tartib bilan o'rganilsa, bitta kitobni boshlab bir chekadan ulamolarning sharhlari asosida o'rganilsa, ana u ilm tartibli ilm bo'ladi va inshaalloh bizni mana shu yurtimizda bo'layotgan hozirgi ilmiy suhbatlarimiz tartibli ilmning eng yorqin misollari desak xato emas.